Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyatida iqtisodiy ishlar bo'yicha sud lavhayati va tumanlararo iqtisodiy sudlari tomonidan 2023 yilda yer bilan bog'liq ko'rib chiqilgan ishlar bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Statistik ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, Surxondaryo viloyati hamda tumanlararo iqtisodiy sudlarida 2023 yilda jami 160 ta yerga oid huquqiy munosabatlarda kelib chiqadigan nizolarga oid iqtisodiy ishlar ko'rilgan. Shundan 13 tasi hisobot davrining boshiga qoldiq bo'lib o'tgan bo'lsa, hisobot davriga kelib tushgan da'vo arizalari 147 tani tashkil qiladi. Tegishlilik bo'yicha 5 ta da'vo ariza boshqa sudga yuborilgan. 54 ta da'vo arizasi bo'yicha ishlar qaytarilgan. 89 tasi mazmunan sudlarda ko'rib chiqilgan va 9 tasi 2024 yilda qoldiq bo'lib o'tgan. Ko'rilgan ishlarning 11 tasi yer uchastkasiga egalik qilish, undan foydalanish, yer uchastkasini ijaraga olish huquqini bekor qilish va yer uchastkasini qaytarishga doir nizolar. 4 tasi yer ijara shartnomasini bekor qilish va yerni qaytarish belgilanganidan boshqa maqsadlarda samarasiz foydalanganlik uchun yer uchastkasini olib qo'yishga doir nizolar. 30 tasi esa o'z boshimchalik bilan egallab olingan yerlarni qaytarishga oid nizolar. 7 tasi yer uchastkasidan majburiy chiqarishga oid nizolar. 13 tasi esa yer uchastkasini davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish, qayta sotib olish natijasida yetkazilgan zarar o'rnini qoplashga oid nizolardir. Bundan tashqari 16 tasi yer egalari qishloq va o'rmon xo'jaligi nobudgarchiligiga yetkazgan zararlarni qoplashga doir nizolar bo'lsa, 11 tasi esa yerga nisbatan mulk va foydalanish huquqiga doir boshqa nizolarni tashkil etgan. Shuningdek, ko'rilgan ishlarning 36 tasi bo'yicha davlat organi da'vogar sifatida o'tgan bo'lsa, 46 tasi ish bo'yicha tadbirkorlik subyektlari da'vogar sifatida ishda ishtirok etishgan. Ishni ko'rish natijasi bo'yicha ishda ishtirok etgan taraflardan 5 tasi bo'yicha sud tasi choralari qo'llanilgan. Endi esa yer uchastkalarini jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yilish bilan bog'liq nizolar bo'yicha da'volarning yuqori instansiyalarda ko'rilish haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. 2023 yilda yuqori instansiya, ya'ni apellyatsiya instansiyasi sudi tomonidan 40 ta iqtisodiy ishlar qayta ko'rilib, 33 tasi o'zgarishsiz o'z kuchida qoldirilgan bo'lsa, 2 tasi o'zgartirilgan va 5 ta ish bo'yicha sud qarorlari bekor qilingan. Yer bilan bog'liq nizolarni ko'rishda qonunchilik hujjatlarini qo'llash bo'yicha sudlar tomonidan O'zbekiston Respublikasining Yer kodeksi, O'zbekiston Respublikasining Fuqarolik kodeksi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori va nizomlari hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining tegishli qarori, shuningdek boshqa qonun va qonunosti hujjatlar normalari asosida qo'llanilmoqda. Biroq tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, ayrim iqtisodiy sudlar tomonidan qayd etib o'tilgan qonun hujjatlarida belgilangan huquqiy normalarni amaliyotda noto'g'ri qo'llash holatlari ham uchrab kelmoqda. Surxondaryo viloyat sudi raisining 2024 yil 4 yanvardagi RS124 sonli qaror bilan tasdiqlangan Surxondaryo viloyat sudining 2024 yilning 1 yarmiga mo'ljallangan ish rejasiga asosan yer bilan bog'liq ko'rilgan ishlar amaliyoti tahlil etilib va bu borada yagona sud amaliyotini shakllantirish maqsadida Surxondaryo viloyati hamda tumanlararo iqtisodiy sudlarda 2023 yilda shu toifadagi nizolarni ko'rib chiqish bo'yicha sud amaliyoti o'rganilgan. Yuqoridagi berilgan ma'lumotlarga ko'ra va sud amaliyotini umumlashtirish natijalari bo'yicha tumanlararo iqtisodiy sudlar sudyalariga quyidagi tavsiyalar berilgan. Jumladan, nizo sudga taalluqli bo'lmasa, sudya da'vo arizasini ish yuritishga qabul qilishni rad etish, da'vogar birinchi sud majlisiga kelmagan va ishni o'zining ishtirokisiz ko'rilishi to'g'risida arz qilmagan bo'lsa, da'vo arizasini ko'rmasdan qoldirish, iqtisodiy sudning ilgari ko'rilgan ish bo'yicha qonuniy kuchga kirgan hal qiluv qarori bilan aniqlangan holatlar sud xuddi shu shaxslar ishtirok etayotgan boshqa ishni ko'rayotganda yangitdan isbot qilinmaydi. Qishloq xo'jaligi ehtiyojlari uchun berilgan yer uchastkasidan 1 yil davomida va qishloq xo'jaligi sohasida taalluqli bo'lmagan ehtiyojlar uchun berilgan yer uchastkasidan 2 yil mobaynida foydalanilmaganda butun yer uchastkasiga yoki uning bir qismiga egalik qilish huquqi yoxud undan doimiy yoki muddatli foydalanish huquqi, shuningdek yer uchastkasini ijaraga olish huquqi bekor qilinadi. Mazkur toifadagi nizolarni ko'rishda yer uchastkasiga bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatiga olinganligi to'g'risida hujjatlarni talab qilib olib o'rganish lozimligi, g'ayriqonuniy harakatsizlik tufayli fuqaroning shaxsiga yoki mol-mulkiga yetkazgan zarar, shuningdek yuridik shaxsga yetkazgan zarar, shu jumladan boy berilgan foyda zararini yetkazgan shaxs tomonidan to'liq hajmda qoplanishi lozimligiga e'tibor qaratish belgilangan. Bundan tashqari iqtisodiy sudlar tomonidan yer bilan bog'liq ko'rilgan nizolar va O'zbekiston Respublikasining tegishli yer bilan bog'liq qonunlari doirasidan sudyalar tomonidan joylarda keng jamoatchilik ishtirokida keng qamrovli targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan. Ushbu targ'ibot tadbirlari ommaviy axborot vositalari orqali ham yoritib kelingan.
E'tiborlaringiz uchun rahmat.